Assalomu alaykum aziz YouTube olamidagi Chavandoz TV kanalining ashaddiy muxlislari. Mana buni promo efir qildim. Unchalik tushunarli bo'lmagan bo'lsa, mana videoni ko'rib tushunib olasizlar degan umiddaman. Mana masalan qarang, menga SMS kelgan mana berga. Qo'ng'iroq tugmasini bosamiz. Xo'sh. Mana shu insonlar mana qabul qilgin deb mana tashlagan. Zapros tashlagan. Mana bosganimizga aytibga beribdi. Demak qabul qilib bo'lmaydi. Nima qilamiz? Mana Odilbek Asadovich profili kirasizlar. Kirgandan keyin mana birga mana gruppa degan joyi bor. Gruppaga bosasizlar. Keyin mana birga Chavandoz TV degani bor. Bosasizlar Chavandoz TV'ga. Mana shaxdan mana o'zimning profilim bo'lganligi uchun ishtima chiqmoqdi. Sizlarga podpiska deb chiqadi-da. Odnoklassnikdagi Chavandoz TV kanaliga obuna bo'lib qo'ysanglar, bemalol yangiliklarimizni kuzatib borishlaring mumkin. Mana o'chasizlarki. Xullas, menga duruzga tashlabdilar. Men qabul qila olmadimman. Qabul qilolmagandan keyin bizni kuzatib bormoqchi bo'lgan odamlar xafa bo'libdilar. Odilbek Asadovich Obidov profili. Undan gruppaga kirasizlar. Gruppadan kanalga kirib borasizlar. Yoki mana shu videoni ostiga kanal silkasini qo'yib qo'yaman. Shu kanal silkasidan kirib bemalol obuna bo'lishlaringiz mumkin. Instagram profilimizdan kuzatib borsanglar ham bo'ladi. Poiskga yozasizlar Chavandoz TV deb. Yoki bu Instagram silkasini ham qo'yib qo'yaman video ostiga. YouTube'dagi kanalimiz silkasini qo'yib qo'yaman. Yoki mana YouTube'dagi kanal silkasi mana bergan bor ekan. Bitta bossanglar YouTube'dagi kanalimizga olib boradi mana. Keyin kanalga o'tib pastroqqa mana Grob Studio degan kanalimiz bor yana. Bunga kirsanglar har xil ma'ruzalar qo'yib boramiz. Buni ham tomosha qilsanglar bo'ladi. Xullas hamma joyga. Mana Telegramga ham Chavandoz TV kanalimiz bor. Bu manga publikligi ochiq, sizlarga yopiq bo'ladi. Chavandoz TV deb yozsanglar, mana bunaqa rasmi bilan mana kanalga kirib borasizlar. Buni ham silkasini qo'yib qo'yaman. Nasib bo'lsa videoning ostidan bemalol kirib obuna bo'lib tomosha qilishlaring mumkin bo'ladi. Asosiysi mana shu edi. Kimnidir telefoniga Odnoklassnik yoki Telegram bo'lmasa, YouTube albatta bor. Qo'shimchasiga Facebook bor. Facebookga profilga kirasizlar. Buni ham silkasini qo'yib qo'yaman. Profilga kirgandan keyin profilga ham duruzga qabul qila olmaymiz, chunki 4900 ko'z topdi, lekin 5000 ta bo'lgan. Bunga ham bu 5000 taga cheklagan. 5000 tadan ziyod do'stlarni qabul qilmaydi. Bunga Chavandoz TV degan yangi kanal ochganmiz. Mana bu yerga bor, Chavandoz TV mana bu. Mana bu bor edi, bu Chavandoz TV kanalimizni vizlon qilgan. Shu uchun men yangi ochganman. O'sha yangisini silkasini qo'yib qo'yaman. Mana bu yangisi. Paparyatga ketgan hammasi. Yangi kanalimiz bu, Chavandoz TV kanali. Buni ham silkasini qo'yib qo'yaman. Shu silka orqali kirib obuna bo'lishlaring mumkin. Xullas, mana shu gaplar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hammaga omad.